Hey. Mana shu joy, men sizga aytgan joy. Assalomu alaykum. Hikmatilla aka, yaxshimisiz? Marhamat. Og'aynim ochgan joy shu o'zi kerak. Boplab, assalomu alaykum, yigitlar, hormanglar, yaxshimisizlar? Tinch. Hozir zakazimiz ham kelib qoladi. Dahshat. O'tirib, maza qilib buyurtmalarni berib. Ofitsiant, tanib oling. Ovoz o'xshayaptimi kuyovim ovoziga yo'l? Orqadan ham o'xshab turibdi-da lekin. Bir iltimos bor edi-da. Shu haligi qiz bilan o'tirgan yigitni ko'ryapsizmi? Jigarrang kostyum shimda o'tiribdi-ku. Ko'ryapsizmi? O'ng tarafdagini aytyapsizmi? Ha. Shu iltimosni qo'l bilan ko'rsatma. Qo'l bilan sezmasin, sezmasin. Syurpriz qilmoqchiman-da shunga. Shuni sekin borib qarangchi, mana bu galvar turqi sovuqqa o'xshaydimi, shumi, yo'qmi? Shunga? Ha, shuni bir solishtirib eslab qoldingizmi? Telefonni olib keting, hozir sekin borib surishtirib, sekin pichirlab o'zimga yetib ketsangiz bo'ldi, telefonni bera qolma. Hozir eslayman. Ya, gap yo'q, gap yo'q. Tushungan odam degan farosatda gap katta. Amaki o'zi-yu o'zi. O'chir, amakinami o'l, farosatingga kuydirgi chiqsin sen, tarbiyasiz. Tinchlikmi? Kimga gapirdi? Bilmadim. Xullas kalom, Kuyov bo'lgan sandan o'rgandim. Rasmni yil zapali degani mana shu ko'rsatib qo'yaman senga. Kanallarni xolasida ham aylanasan sen. Kuyov bo'lgan padaringga limonadsan. Hozir ko'rasan sen. Yoningdagi modelingni ham so'nggi model. Oxirgi chiroyli ko'rinishim degan rasm bo'ladi hozir. U yog'iga kal de bu qiz. Shu tez yetib keling. A keling, syurprizni dodasi turibdi bu yoqda, hal qiling mana bu yoqda. Jimjigarang bo'lib o'tiribdi mana bu yerda hozir. Ha? Ovoling o'zingizni umr yo'ldoshingizmi kim? Sun'iy yo'ldoshmi? Ovoling o'shani. Qani quda, qani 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 quda, nima gap? Kiring, ko'ring, ko'ring nima bo'lyapti mana qarang. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hammasi zo'r, cho'tki. E, bu yoqqa qarang. Ko'rasizmi? Xudo demayman bugundan boshlab. Men shu niyatda sizga qiz berganman, man. Mana uni to'g'irlash kerak buni. 25 yillik xatoyingiz bu. Uxlab qolsangiz bo'lmasmidi o'sha paytda? Ye, quda qo'ysangchi unaqa ishlarni. Onasi, bu yoqqa qarang. Xudojon, qarang. Nima bo'ldi? Просто gaplashib o'tiribdi. Qo'ysangchi quda, yuring bu yoqqa. Man tushunmadim. Hoy, manga qara. Ona, ko'zingni bos. Ona. Uni Hey! Ona. Bu nima hurmatsizlik, Oybek aka? Shartnoma bekor bugundan boshlab. Madaniyatni bilgan. Qo'lim bir joyga tegdi, yumshoq tegdi. Qarang, ya, suyulmay hammasi bo'ling. Sizga o'xshaydi olingiz. Yo'q, yo'q, просто nima ish. Ishxonada xo'jayin vaqti bo'lmaganligi uchun men bularni obedga olib keluvdim. Yo'q, ey, aytdim bilan. Hey, seni to'xtang. To'xtang, to'xtang. Ey, Shartnomani bekor qildinglar, ona. Ada buldi.